Assalomu alaykum azizlar. Sizlar bilan har doimlik doktor Sabirov. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, kanalimga podpisa qilish va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Bu sizga bizning keyingi videoroliklarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi. Azizlar, bugungi gaplashib o'tadigan mavzuyimiz ayollarga tegishli. Bu mavzu ayollarda siydik tuta olmaslik. Ha. Bu kasallik juda ham keng tarqalgan va statistika bo'yicha VOZ, ya'ni Jahon sog'liq saqlash tashkilotining statistikasi bo'yicha 95% ayollar bu simptomni, ya'ni bu kasallikni boshidan o'tkazishgan. Azizlar, bu kasallikni bugun bizlar kelib chiqish sababi, diagnostikasi, simptomi va albatta davosi haqida, keyinchalik profilaktika, ya'ni oldini olish haqida gaplashib o'tamiz. Kanalda bo'lmasangizlar, ketdik. Siydik tuta olmaslik bu juda ham ayollar uchun diskomfort olib keladigan holat. Bu holat ayollarda sog'ligiga juda ham jiddiy ta'sir qilmasa-da, lekin hayoti davomida juda ham diskomfort, stress holatlariga tushishiga olib keladi. Ya'ni o'zining hayoti davomida, uyda, ko'chada, ishda, karyerasida va hokazo hamma yerda ayollar uchun qiyinchilikka olib keladi. Shuning uchun bu kasallikni o'z vaqtida aniqlasangiz, darrov urologga uchrashib bu kasallikni oldini olib davolaganingiz ma'qul. O'z vaqtida aniqlangan va davolangan kasallik tez va oson o'tib ketadi. Shuni unutmang azizlar. Endi bu kasallikni ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu kasallikni kasallik deb ham atab bo'lmaydi. Buni simptom, ya'ni qandaydir bir kasallikning simptomi hisoblanadi. Ya'ni buning kelib chiqishiga sabab juda ham ko'p. Birinchi sabablardan biri bu asabning tarangligi, juda ham asabiychanlik va juda ham charchashlik siydik tuta olmaslikka olib kelishi mumkin. Keyingi sababi tug'ruq jarayonining qiyin o'tishi, ya'ni rezervuar bilan o'tishi bu siydik tuta olmaslikka ham olib kelishi mumkin. Keyingi sababi gormonal o'zgarishlar, ya'ni klimaks davridagi gormonal o'zgarishlar ayol tos a'zolarining muskullarini elastikligini, ya'ni qisqarib bo'shashishini kamaytiradi. Bu esa o'z navbatida siydik tuta olmaslikka olib keladi. Keyingi sababi bu har qanday ginekologik operatsiyalar siydik tuta olmaslikka olib kelishi mumkin. Yana bir sababi travmalar, ya'ni cherepno-mozgovaya travma, travma pozvonochnika, bular hammasi siydik tuta olmaslikka olib keladi. Yana bir sababini aytib o'tish esdan chiqibdi, bu sababi lishniy vez, ya'ni semizlik. Semizlik ham siydik tuta olmaslikka olib keladi. Azizlar, bu kasallikning simptomi oddiy, ya'ni nepreizvolni, beixtiyoriy siydik tuta olmaslik, beixtiyoriy siydikning chiqib ketishi. Bu siydik tuta olmaslikning birinchi simptomi va eng asosiy simptomi hisoblanadi. Azizlar, siydik tuta olmaslikni uchga bo'lishimiz mumkin. Birinchisi bu stressovoy, keyingisi urgentniy va uchinchisi smeshin, ya'ni aralash. Birinchi va ikkinchisini aralash turi. Endi birinchisini ko'rib chiqadigan bo'lsak, stressovoy siydik tuta olmaslikka keladigan bo'lsak, bu brushno polsda, ya'ni qorin bo'shlig'ida ichida davlinaning oshib ketishi natijasida siydik tuta olmaslik kelishi mumkin. Bunga sabab albatta ko'p bo'lishi mumkin, ya'ni og'ir ko'tarish, sport bilan shug'ullanish, половой aktdan keyin, ya'ni jinsiy aloqadan keyin ham kuzatilishi mumkin. Albatta bunda oddiy kulganda yoki aksirganda, yo'talganda ham beixtiyoriy siydik chiqib ketishi kuzatilishi mumkin. Urgentni siydik tuta olmaslikda bunda albatta mochovoy puzirni, ya'ni qovuqning juda ham birdan beixtiyoriy qisqarib yuborish natijasida siydik tuta olmaslik kelib chiqishi mumkin. Bunda kerak bo'lsa tualetga ham yetib bormaslik mumkin. Siydik tuta olmaslikni diagnostikasiga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda siydik kopi, ya'ni qovuq uzi qilinadi. Keyingisi urodinamik tekshiruv, mikrobiologik tekshiruv qilinadi siydik. Keyingisi sistoskopiya qilinadi qovuq, ya'ni qovuqni ichi sistoskopiya yordamida kirib ko'riladi. Keyingisi rentgenologik tekshiruv. Albatta, bular hammasi prichinasini, ya'ni sababini aniqlashda katta rol o'ynaydi. Azizlar, bu kasallikni davosi 3 xil yo'l bilan olib boriladi. Birinchisi bu dorilarsiz, ikkinchisi dorilar yordamida, uchinchisi esa xirurgik operatsiya yordamida. Albatta, hozir hamma davosini kutyapti. Aytib o'tamiz azizlar. Birinchi qilinadigan ish bu siydik chiqarish vaqtini belgilab qo'yish, ya'ni siyish vaqtini belgilash.
Bu degani siz avval 1,5 soatda, 1,5 soatdan 1 soatdan siyishga borib turgan bo'lsangiz, siz o'zingiz chidab bilganicha buni uzaytirishingiz kerak vaqtini. Masalan, avval 1 soat bo'lsa, hozir 1,5 soatga yoki 1 soat 15 minutga cho'zing. Keyin 1,5 soatga, 2 soatga. Shu bilan 3-3,5 soatgacha ham cho'zib, o'zingiz tutishga harakat qilib ko'ring. Bu mashq CD tutishni juda ham yaxshiladi va CD tutolmaslik kasalini davolashda va oldini olishda katta rol o'ynaydi. Keyingisi kegil mashqi. Bu degani shu ayollarda tos a'zolarini, muskullarini juda ham mustahkam qilish, elastikligini yaxshilash uchun zo'r va yaxshi mashq hisoblanadi. Ya'ni bu kegil mashqining texnikasini YouTube'dan ko'rishingiz mumkin. Poisk berib, qanday qilinadi va texnikasi qanday va qanday holatlarda bajarish mumkin, bajarish mumkin emas. Buni ko'rib, poisk berib ko'rishingiz mumkin. Keyingisi fizioterapik muolaja. Albatta, bu ham juda ham katta rol o'ynaydi. Birinchi navbatda magnitli impuls yordamida, keyin qizdirish yordamida va mikrotok yordamida fizioterapiya qilib, CD tutolmaslikni davolash mumkin. Agarda shu proseduralardan keyin ham sizda CD tutolmaslik kuzatilayotgan bo'lsa, albatta dorilar yordamida davoga o'tiriladi. Ya'ni bunda birinchi navbatda siz unutmangizlar, sababi aniqlab, qanday sababdan CD tutolmaslik kelayotgan bo'lsa, siz shu sababni davolashingiz kerak bo'ladi. Albatta, hozir sizlarga mana shu dorini ichsangiz, CD tutolmaslik yo'qolib ketadi deb ayta olmayman. Lekin urgentni aytib o'tganimdek, urgentni CD tutolmaslikda spazmolitik bilan, antidepressantlar bilan vaqtinchalik davolash mumkin. Albatta, bu sababi aniqlangandan keyin shu sababni davolasangiz, shu kasallikni davolasangiz, albatta CD tutolmaslik o'tib ketadi. Agarda dorilarsiz va dorilar bilan ham CD tutolmaslik davolanmasa, yaxshi bo'lmasa, operativ yo'l orqali bu CD tutolmaslik davolash mumkin. Azizlar, mana bilib oldingiz davosini ham, endi CD tutolmaslikni oldini olish, ya'ni profilaktikasi haqida gaplashib o'tamiz. Bu ham juda ham muhim. Profilaktikasiga keladigan bo'lsak, azizlar, profilaktikasida birinchi navbatda siz sutkalik suv miqdorini, ya'ni ichadigan suv miqdoringizni normaga keltirishingiz kerak. Kamida bir kunda 1.8-2 litr suv iste'mol qilishingiz kerak bo'ladi. Bu ham CD tutolmaslikni profilaktikasiga kiradi. Keyingisi, o'z vazningizni kamaytirishga harakat qiling. Agar sizda ortiqcha vazn bo'ladigan bo'lsa, bu ham CD tutolmaslikka olib kelishini aytib o'tdim. Keyingisi, azizlar, dieta. Dietada spirtli ichimliklar, kofein va gazirovanli suvlarni ichishni kamaytiring. Va shuningdek, achchiq, sho'r mahsulotlarni ham kamaytirishingiz kerak bo'ladi. Bular CD tutolmaslikni oldini oladi. Keyingisi, azizlar, ich qotishini oldini oling. Bu ham CD tutolmaslikni profilaktikasiga kiradi. Va keyingi eng bir kerak profilaktikalardan biri bu albatta 6 oydan 1 marta, hech bo'lmasa 6 oyda 1 marta urolog va ginekolog ko'rigiga borib, tekshiruvdan o'tib turishingiz kerak bo'ladi. Azizlar, hozirgi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Bu mavzu bo'yicha savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, kommentariya yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta javob berishga harakat qilamiz. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.